assalomu alaykum hurmatli obunachilarim mehmonlarim kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan biz inshaalloh uyg'urcha lamon cho'zma lamon pishiramiz bismillahi deb boshlaymiz ekranda ko'rib turganingizdek mahsulotlar ketadi u o'zinglarni um, qilishinglarga bog'liq kam ko'p ko'paytirasizlar piyoz trup pomidor rang barang болгарсsкий kорeyskий karam turup oq turup solinadi mana piyozni shunaqa qilib to'g'rib olamiz to'rtburchak qilib keyin trup am hammasini to'ac to'g'rb oamiz pomidorni ham to'rtacha to'g'rab olamiz pomidorni shunaqa to'g'rab keyin chesnokni ham ozgina ezib yolamizda mayda qilib to'g'raymiz go'shtlarni ham shunaqa to'g'raymiz va seldirni dumini ezib ekranda ko'rib turganingizdek to'g'rab o'tlarini banglarini mayda qilib to'g'raymiz katta skavotka yog' solib og' solib go'shtn solamiz go'shtni yaxshilab qovurib olamiz keyin piyozni solamiz go'sht solganigzda soya solibsaar bo'lar, bitta qoshiq piyoz solib dimlab dimlab pishiramiz chunki go'sht pishishi kerak bu ko'p qaynamaydi keyin tomat soorib yana qovuramiz qovurib bo'lganimizdan keyin ketma ketlikda turib oqturib karam bitta bitta qovurib ketma ketlika sovuramiz bularni ko'p qovurmaymiz rangba rang bолgaрski solamiz pomidor tuz va ziravorlarni qo'shib yuoramiz hamma mahsulotni solib keyin oxirida selderi solamiz bu selderi ham ko'p qovurmaymiz bir ikki qovurib bir qoshiq soya souoamiz mana endi mana mahsulotlarimni qozonga bo'shatdim qovurib qozonga suv solib birpas qaynatib pishirib qo'yamiz endi xamir qoramiz bitta tuxumga suv solib kosada xamir qoramiz ha aytmoqchi bitta kosha suvga b r bitta qoshiq ichihiq tuz solamiz qattiq xamir bo'lsin lamon xamiri qancha qattiq bo'lsa shuncha zo'r chiqadi lekin ko'p musht beringlar keyinbunaqa pult ko'p mush musht bersanlar ham xamir hunaqa nima desam bo'ladi judayam послушный bo'lib bemalol yoyisizlar cho'zasizlar boshqa xamirlarda ham bitta lamonda emas mana pul talab endi cho'zyapman usluni hamma biladi deb o'ylayman ayollar lekin bu kelajak avlodlarimiz qizlarimiz uchun kerak bo'ladi lamon hamma ovqat mana tuz bo'ldi endi tuzli suvda uni ko'p qaynatibomayla bo'kib qoladi bitta qaynab chiqqandan keyin olib yaxshilab suvuq suvda endi lamonni ustiga chiroyli turish uchun quymoq pishirib olamiz tuxum ko'katlar ziravorlar qo'shsanglar bo'ladi mana shunaqa qilib pishirib olib qizartirib olamiz endi noringa o'xshab mayda qilib to'g'raymiz mana lamonim tayyor bo'ldi sizlarga yoqdi degan umiddaman picshirib ko'ringlar judayam mazali chiqadi yoqimli ishtaha sog' bo'linglar omon bo'linglar g'oyibona uchrashguncha podписка layk bosishni unutmanglar assalomu alaykum